Assalomu alaykum, Nabijon Nurmatovlar kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz Kolxozobod Guliston birinchi nasos o'tish qishlog'ida turibmiz. Hammalaringizga hayit, Qurbon hayit muborak bo'lsin deb qolamiz inshaalloh. Mana bu juk kelgan, ko'rganlaringizdek, bilganlaringizdek, Ibodulla haji уже bir 10 yildan oshib ketgan staji bor, ishonchli inshaalloh. Mana shunday qilib jo'nataversangizlar bo'ladi. O'zingiz olib kelib bersangiz 80 rubldan, agar uyingizga bormasa Moskva, Podmoskvalarda 90 rubldan. Inshaalloh ishonchli bir yaxshi tarzda uyingizga kelib olib kelib beradi, aparadi uyingizga. Mana bizning o'g'ilcha bo'ladi. Salom ber, o'g'il. Assalomu alaykum. Mana bu холодильник bular yoki стиральный mashina. Mana bu холодильник. Mana bular ham. Mana bu yerda sabun bor ekan, eng qizig'i. Sabun 2000 rubl deyapti. 60 tasi ekan. Endi где-то 4 so'm, 3,5 somondan tushadi. Shuni jo'natsangizlar ham bo'ladi. Mana shunday hozir juk kelgan, qarang, bir фура juk turibdi. Har kimnikidagi, masalan, xuddi sizlardek odamlar jo'natgan. Mana kimdir motoblok jo'natgan. Mana shunday. O'g'lim, haydalaysanmi shuni? Hı, Haydashni bilmaysanmi? Haydayman. Ana endi aytaversak juk ko'p, mana so'mka kelgan. Xullas, hamma narsadan bor. Eng qiziqligi, mana bu yerga kimgadir rels kerak bo'ladi. Mana rels, marhamat, rels 15 ming rubl, 16 ming rublligi bor ekan. Endi zanglagich, zanglamagich 6 metrligi, 7 metrligi bor ekan. 16 ming rubl, 17 ming rubl, ikki xil. Roliklari ham bor. Ko'plarda komplektda bular bo'lmaydi, ko'rasizlar. Bularning novda bor ekan. Ya'niki bu pastyatkich, ko'targich. Ko'plar buni qo'ldan ham tayyorlab svarka qilib qo'yapti, lekin bu komplektda bor ekan. Juda ham zo'r inshaalloh. Buni o'lsab jo'natasizmi, divan jo'natasizmi, xullas ishonchli uyingizga kelib olib beradi. Faqat siz nima qilasiz? Ekranda nomerlar bo'ladi. WhatsApp nomer, прямой nomer, российский nomer, Tojikiston nomeri. Ekoyim bo'ladi. Bemalol telefon qilib murojaat qilaversangizlar. Adresga kelayotgan bo'lsak, adres Tojikistondan endi qayerga borishlar? Lenskiydan boshlanadi, bu yoq Shartuz, Qabadongacha. Paxrabad, Lenskiy, Uyali, G'o'zmalik, Qo'rg'on, xullas Vag'ish, Guliston, Kalxazobod, Qumsangir, G'arovti, Juliko'l, Shartuz, Panjakent, hamma joyga aparadi. Panj demoqchiman. Denlaringiz sog' bo'lsin, ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar.